Qadrlisan bizga singlim bilib qo'y. Ukanga opasan, men uchun singil. Qalbimiz bir butun, doim shuni bil. Yagonamiz bo'lgan beg'ubor singlim. Otamning erkasi onam dilbandi, qonu qardoshlarning bir jigar bandi. Biz uchun azizsan, unutma aslo. Yuragimiz parchasisan, yagona, tanho. Yagonamiz bo'lgan beg'ubor singlim. Makoning bo'lgan uy sendan ming rozi. Qavmu qardoshlaring el sendan rozi. Aziz singlim, senga baxtni tilarmiz. Har nedan buyukroq taxtni tilarmiz. Yagonamiz bo'lgan beg'ubor singlim. Allah'ın en cennet malı göçesi bugün. Hanabat şehrinin matbaa
qadrliklarida yangi foydalanib ishlayapsizlar ekan. Bizga ham chiroyli joyda ma'naviy, madaniy xotir chiqaryapsizlar ekan. Allohning xotiringlarni chiroyli qilsin. Fayzli bo'lsin Allohim xotiringlar. Shukrona kelgan bo'lgan Hilola ham avval ayamiz bilan yana bir bor tabriklaymiz. Dunyo turiga o'tiring singlim. Sizni jigarlaringiz ma'mura tabriklaymiz. Akas, Azubayning nomidan chiroyli qo'shimlar. She'rlar aytib beramiz. Singil jonim, yetkalik qiladi ko'nglimni olib. Qapirib ketadi yuragimni yorib. Qalbimda mehrni quvvatlab. Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Menga o'xshagini keladi tinmay. Yelib yuguradi charchoqni bilmay. Axir yaxshi ko'rmay bo'ladi qanday? Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Shohligi olamga bo'lar ovoza. Qaysarlik qilishni sevadi rosa. Ko'nglida g'ubor yo'q, yuragi toza. Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Sirlarini bilib saqlagan aslo. Yetasi yuragi qotmagan aslo. Jiba tuhmat toshin otmagan aslo. Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Onamdan kam meni yaxshi ko'rmagan. Araz qilsa ham tezraz qilmagan. Yoshi ulg'aysa ham katta bo'lmagan. Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Har yo'ldan oyog'i chalishmaydigan. Olishib tursa ham molishmaydigan. Mingta go'zallarga alishmaydigan. Ming shukr, singlim bor. Mening singlim bor. Mana sizlar xalq sog'lomligi yo'lida Sibirskiy zdoroviya
Корпорациясында барлар екенсіздер. Иллахым, фаалиятыларға Аллахым, рывач көріңіз берсін. Шилерің яры болсын, хамеше сағ болыңдар. Ең ерте сағаласыз жолда мана мехнат қылыпсыз екен, Аллах разы болсын мехнатыларыдан. Сіздер арыларда яна химаят қылыпамыздан бар екен. Әдімәл екен опалары. Келің химаят қылыпам. Химаят қылыпам ең бүгінгі базым білен, бүгінгі байрам білен табырлаймыз. Сіздер жаны сағ болсын. Yazalmasın diliniz gamlar. Yanık bolsun ümitli şamlar. Kıynamasın hayat ikenler. Aman yürün can apacanı. Sırdaşımsız dilim yörgeni. Manzilimsiz ızlap borgeni. Siz örneksiz ibrat organı. Aman yürün can apacanı. Siz erursuz cennet ifarım. Her kaydı da tez de gubarım. Darılar da şifa baş darım. Aman yürün can apacanı. Kadam ingiz validem özü. Biriniz bir köşken bir yüzü. Körsem bir yüreğim muzu. Aman yürüyün can apacanım. Dua ingiz yolum gelmeyak. Dilek ingiz saf yine oppa. Ustalarım çekine yürek. Aman yürüyün can apacanım. Ağrımasın sen ve can ingiz. Dinge baylıksızlı bar ingiz. Körmeysizli öksik hal ingiz. Aman yürüyün can apacanım. Haddinizi kütere cürüyün. Güzel kimler onların sürüyün. Madat bulup yanımda durun. Aman bulup can apacanım. Hamile saldırılar. Kuravazı tabiyiz. Bax saadet dilemiz, hemenşe işleri ilgari bulsun, ayağımı baktığı sağ bulsun. Buna kıyaslar, şimdi sekirşi yetilmeye taşımak. Assalomu alaykum ahli jamoa. Fursatdan foydalanib, tug'ilgan kun sababchilarini tabriklamoqchiman. Birinchi bo'lib, singlim Lolaxonni tabriklayman. Yuragim shul o'tmasin, yongan chirog'ing, yulduzdek porlasin baxti iqboling. Agar umring chinor bo'lsa chinor deb yasha, bevaqt uzilmasin biror yaprog'ing. Aparardi qo'lida, salomatlik yo'lida, yelib yugur har on, singlim Hilolaxon. Alloh umrini ziyoda qilsin, farzandlar kamolini ko'rsin, er xotin birgalikda baxtli yashashga. Umra va haj safarlarga borishlikka nasib qilsin. Hilolaxonni ya omad tilayman. Eng yuqori cho'qqilarda ko'rishni juda xohlaymiz. Jamoa nomidan tabriklayapman. Hammamiz tinch bo'laylik. Ilohim shunaqa eng yomon kunlarimiz shu kunlarga o'xshagan kunlar bo'lsin. Tabriklayman. Himoyatxonni ham, Mohiddinni ham tabriklayman. O'tib ketgan bo'lsa ham. Hammanglar tinch bo'linglar, umringlarga, rizqinglarga Alloh baraka bersin. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar. Aziz mehmonlar, meni eng zo'r burgitlarimdan biri, sarlochilarimdan biri Hilolaxonni tug'ilgan kunida sizlarni ko'rib turganimda g'oyatda xursandman. Hilolaxon boringizga shukr. Ilohim bunaqa yoshlarni juda ko'pda ko'ring. Ukam bilan qo'shaqaring. Bolalaringizning baxti kamolini ko'ring. Yaqin kunlarda butun komandangiz bilan birgalikda jahon sahnalarida 50 ming dollarni olganingizda birgalikda shuna qilib nishonlashdi. Ilohim hamma orzulari ushaladi. Hamma orzu qiladi, lekin orzular ketidan qo'ymaydi. Hilola, albatta erishasiz. 50 ming dollar juda ham yaqin qoldi. Faqat komandaga buni singdira olsangiz bas. Albatta orzular ushaladi. Hammalaringiz
shunaqa chiroyli kunlarni nishonlashni nasib ro'za aylasin. Hammamiz birgalikda shunaqa chiroyli kunlarda o'ynab kelib yuraveraylik. Allohga ham baxtli bo'ling, taqli bo'ling. Omon bo'linglar. Hammangiz sog' bo'ling. Kepsizlar aziz mehmonlar. Mana bugun ham mana shu ikkala qizimni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Shu bilan birgalikda kecha tug'ilgan kunini o'tkazgan opajonim, dasiga topam. Mana qizim bo'lgan Bahodir xon, shu qizlarni ham tabriklayman. Kelinglar, yana oldiga desam-a? Bittadan kelinglar. Dasiga topam, oz bo'lsa ham tanjani sog' bo'lsin. Biz bilan o'ynab kulib yuraring.
jasoratdan birinchi boshlab yashab katta mardlik qildim. Ilohim shunaqa yaxshi kunlar hayotingizda bardavom bo'lsin. Bundan ham chiroyli kunlarda, chiroyli davrlarda birga bo'linglar. Endi Azmali ukamizga so'z beramiz. Keling, o'g'izlarni tabriklab qo'yasiz. Doimiga ketyapti. Topam bitta sinim bor. Bu kela jigarim uchun g'orim berishga tayyor. Thank you.
majburlar, har ishga yoshlar o'ynab kulibdilar. Endi shunaqa chiroyli farzandlar tarbiyalagan Nazika Sanohajonimizga ham chal rizqlarimiz bor. Siz ham qolib ketmang onajon. Marhamat, o'ting markazimizga. Kelinglar farzandlar, onamiz oldiga kelib olamiz. Abdumalik qizlar kelinglar. Ilohim joylar sog' bo'lsin. Onajonlar baxtlarga sog' bo'lsinlar. Hojilik muborak jannat tumanam. Baloyi qazodan aylagan panoh. Duoda qo'llagan bizlarni har choq shukr, shukrlarga yetkazdi Alloh. Hojilik muborak jannat tumanam. Farishta misoli oppoq libosda. Tuyuqsiz qarshimda haqda ixlosda. Sizning ismingizga hojilik mosda. Hojilik muborak jannat tumanam. Bir qo'lda joynamoz, bir qo'lda Qur'on. Zamzamu zirralar olib siz inon. Jannatga kirishga ilk qadam imkon. Hojilik muborak jannatim onam. Nurlar yog'ilmoqda yuzlaringizdan. Duo taralmoqda so'zlaringizdan. Bizlar ham boraylik izlaringizdan. Hojilik muborak jannatim onam. Bir kuni bizlar ham sizday bo'lamiz. Bir umr quvonchdan, baxtdan kulamiz. Sizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Hojilik muborak jannatim onam. Munisa mehribon, yakkayonam. Hojilik muborak jannatim onam. Onajon sog' bo'ling. Hojilik muborak bo'lsin. Degan ibodatlarga Allohning dargohida qabul qilsin. Endi siz navbatini Hilola xonim hazratlariga beramiz. Qabillashing, kelinglar. Assalomu alaykum, qo'llanmar. Bizni doim katta qilib, doimo bizga ishonib, bizni katta qilgan onajonimga tabriklamoqchiman. Doim baxtimizga sog' bo'ling. Ammajon, sizni tabriklayman. Yuzlarga kiring. Ammajon, sizni tabriklayman. Sog' bo'l, xola. Samimiy tilaklar uchun katta rahmat bolajonlar. Nima qilamiz? Bayram deb bo'lsin, yana musiqa hamma uchun. Bu yerdagilar ham o'ynaylar, bu yerda ham o'ynaylar. Chunki bugun davrani hamma joyda bayram. Oh,
tutib ketgan edi aslida. Mazasi yo'q osh tuzumning tunlar qochar uyqumdan. Toshkandan qolasi yo'q qo'lim. Шарафли